assalomu alaykum demak bugungi de startupluni boshladik qani ketdik assalomu alaykum studiyamizga yig'ilgan yoshlar orangizda o'z startapini o'z biznesini boshlash jarayonida turganlar ko'pdir qani kim bor demak biz aynan nuqtasiga uribmiz bugun bizning studiyamizga mehmon sifatida hikmat abdurahmonovni taklif qilganmiz bugungi qahramonimizni tajribali sayohatchi deb atasak ham bo'ladi qirqta davlatga sayohat qilgan xitoy buyuk britaniya aqsh va singapur davlatlarida o'qigan ishlagan hatto ma'lum bir muddat yashagan hikmat abdurahmonov fitness bilan shug'ullanib turadi qizchilari bilan mazza qilib tennis o'ynashni xush ko'radi avtoulovlar sonini esa qahramonimiz bizdan sir tutdilar a endi o'nta yirik bizneslarni yo'lga qo'ygan tadbirkorga tegishli avtomashinalarning soni ikkitadan kam bo'lmasligi aniq hikmat abdurahmonovga pullar shunchaki ok, oqib kelgan desangiz adashasiz keling gapimizni isbotlash maqsadida klubimiz mehmoniga e'tibor qaratamiz mashhur tadbirkorning biznes siri va albatta startapi bilan tanishishni istasangiz safimizga qo'shiling marhamat qarsaklaringiz ostitularni kutib olamiz studiyamizga xush kelibsiz hammasini qanday boshlagansiz man oilada kenja farzand bo'lganim uchun mandan oldin demak mandan kattaroq ikkita okam bor va opam bor mandan katta ularni hayotida shu narsani sezganmizki davlat tizimidan ketib tadbirkorlik qilib ko'rishga ular harakat qilishgan ya'ni birinchi bo'lib mandan yoshi kattaroq akam tadbirkorlik qilganlar bizani oilamizda о albatta bu narsa oilada turli xil bosqichlardan o'tgan ya'ni bu tadbirkorlik nima qilasan bu unaqa prestij beradigan soha emas degan juda ko'p fikrlar bo'lardi va bu munosabatda albatta akalarimizga oson bo'lmagan ayniqsa to'qsoninchi yillarda yoshlarimiz balkim bu narsani unchalik bilmasligi mumkin lekin tadbirkorlik madaniyati halto bo'lmagan asosan oldi sotdi olib sotarlik degan so'zlarga sinonim qilinardi tadbirkorlik hozirgi kunda umuman boshqacha miqyosda boshqacha bosqichda qabul qilinyapti tadbirkorlik degani bu ya'ni ham jamiyatga ham insonni o'ziga ham shu ishlab turgan korxonasiga eng foydali sohalardan biri deb tushunilmoqda va albatta bu joyda aytib o'tish kerakki davlatni bu tadbirkorlik sohasiga tushunchasiga umuman boshqacha qarash bilan qaralmoqda o'zingizni birinchi startapingiz haqida so'zlab bersangiz qanday boshlagansiz qancha pul mablag'i sarf qilgansiz ho'p endi startap degan tushunchani o'zini ozgina to'xtatib o'taylik sababi ba'zi bir insonlar buni bir fikrda tushunishadi boshqa odamlar boshqacha tushunishadi bir xillar aytadiki startap bu albatta bir uni ichida innovatsiya bo'lishi kerak ya'ni bu umuman mamlakatda yoki o'sha shaharda bo'lmagan shu paytgacha yo'nalish ochilsa ochilsa o'shanda startup deb aytishadi boshqa dunyoqarash ya'ni boshqa tushuncha borki har bir yangi boshlangan loyiha bu startap bo'lishi mumkin va man ko'proq ikkinchi demak tushunchaga o'zimni demak yaqinroq tushunaman sababi har birimiz mana hozirgi auditoriyada o'tirgan yoshlarimiz o'rta hisobda o'n yetti o'n sakkiz yigirma yoshli bolalar to'g'rimi boshla bolalar qizlar bu yoshda bu yoshni o'zida ham startap qilsa bo'ladi mani fikrimcha hattoki bundan yoshroq demak yoshda ham yangi ish boshlash mumkin bilasizmi har bitta yutuqni oldida ma'lum bir to'sqinlar turadi ya'ni inson yutuqlarga erishishdan oldin albatta qandaydir past balanddan o'tmasa bu yutuq ya'ni muvaffaqiyatga erishdim degan narsani o'zi iborani o'zi manimcha ishlatish noto'g'ri o'shanga man esimda bor o'n ikki o'n uch o'n to'rt yoshimda ham o'zimga shu narsani sezardimki ota onamdan pul olish qanaqadir g'alati endi har qalay erkak kishiman o'g'il bolaman o'zim pul topishga harakat qilaman degan ichimda fikr bo'lardi va albatta akalarimni oldida o'ylardimki endi man ham ulardan kam emasman o'zim harakat qilsam bo'ladi deb de, o'sha yoshdan qanaqadir kichkina ishlarni qilib ko'rishga harakat qilardim u payt kompyuterlar endi endi paydo bo'lardi esinglarda bo'lsa o'sha o'sha paytda yoshlarga yoshlarni bir ustunlik tarafi tez o'rganish demak ularni qobiliyati bor va man o'sha atrofimdagi manga murojaat qilgan yoshi kattaroq insonlar ya'ni ota onamiz yoki ularni atrofidagi qarindoshlarimiz tanishlar murojaat <imitation> qilishardi hikmat san mana kompyuterlar bilan qiziqyapsan bizaga kompyuter yig'ib ber degan bir savol turardi bu bilimni siz qayerdan olgansiz kompyuterni yig'ish bu o'zidan o'zi bo'lib qoladigan hodisa emas qanday o'rgangansiz qayerda o'rgangangiz manimcha bu bir tabiiy kuzatuvchanlik bo'lsa kerak tadbirkor inson bu har doim ham bir qanaqadir ya'ni yuqori darajadagi tafakkurli inson bo'lishi shart emas ya'ni hamma ham yosh boshlaganida quyib qo'ygan bir qanaqadir judayam katta bilim bo'lmaydi bu albatta manimcha oddiy kuzatuvchanlik ya'ni siz bir joyda imkoniyat ko'rdingiz o'sha imkoniyatni qanaqa qilib amalga oshira olaman o'shandan qanaqa qilib man o'zimga ham o'sha atrofda ko'rsatilayotgan insonga nima xizmat ko'rsata olaman degan oddiy savol bilan boshlanadi kompyuterlarni atrofimizda o'rtoqlarimiz do'stlarimiz hamma qiziqardi man birinchi demak kompyuter olib berishgan manga olib berishgan deganda o'zimni kompyuterim bo'lmagan adam ishxonalarida xizmat bo'yicha ularga kompyuter berishgan man o'shanga imkoniyatim bo'lardi o'tirib ishlab ko'rishga bu adashmasam to'qson uch to'qson to'rtinchi yillar demak bu paytd oumlar ham emas yo'q u payt uh, macbooklar endi boshlangan apple kompyuterlari endi u payt oq uh, qora ekran tasavvur qilishinglar mumkin uni ko'rish va u bilan ozgina muloqot qilishni o'zi katta baxt bo'lardi ya'ni kompyuter bilan yani uh, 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 shu narsalar ya'ni aytmoqchimanki mana bu yerdagi auditoriyadagi o'tirgan bolalar ham manimcha ota onasi yoshligidan bir texnologiyalarga qiziqish tug'dirishga harakat qilishadi bu juda yam yaxshi manda ham shunaqa imkoniyat bo'lgan shu kompyuterlarni ko'rib qiziqqanman va keyin do'st atrofimdaglar bilan maslahatlashganimda aytishganki palonchi kompaniya bor borsang o'sha yerda kompyuter ehtiyot qismlarini sotishadi deyishardi o'rtoqlar bilan borganmiz ehtiyot qismlarini ko'rganmiz keyin yig'adigan bolalarga murojaat qilganmiz shunaqa qilib ozgina pul topish esimda bor bitta kompyuterdan yuz ikki yuz dollar pul topilsa juda ham katta mablag' hisoblanardida qiziqki universitetda o'qib yurganimizda o'rtoqlarimiz bilan harakat qilardik albatta o'sha moliyaviy barqarorlikka erishish maqsadida keyin birgalashib sheriklik qilamiz nima qilsak bo'ladi nima qayerdan bir talab va taklif qondirish imkoniyati endi biza iqtisodiyotga o'qiganmizda sizlarga o'xshab xalqaro iqtisodiy munosabatlar fakultetida birinchi kursdan to'rtinchi kursgacha keyin magistraturada o'qiganman o'sha jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetida eng manimcha universitetda beradigan bir katta ustunlik tarafi bu atrofingizdagi do'stlar ya'ni hamfikr insonlar hozir savol tug'iladi sherikchilik masalasida gapirdingiz u mm -hmm. universitet davridan mm -hmm. hatto yoshligingizdan ham boshlagan ekansiz mm -hmm. sherikchilikning oshi degan bir gap bor o'zbeklarda u qanday ko'plar iloji bo'lsa sherik bo'lma uni bo'lish qiyin bo'ladi foydani bo'lganga kelganda nizolar paydo bo'lardi bunga qanaqa munosabatingiz mm -hmm. aziza bilasizmi man munosabatim sherikchilik ishiga juda yam ijobiy man o'ylaymanki sherikchilik bu juda judayam katta sinergiya beradi ya'ni inson bir o'zi ma'lum bir qobiliyat salohiyatga ega bo'ladi lekin u bir inson bilan birgalikda ish qilsa ochiq suhbat qilsa avvalambor demak o'ziga demak rag'batlantiradi o'zini ya'ni motivatsiya paydo bo'ladi shu inson bilan bo'lishganda fikr yana yam ko'payaveradi bir odam o'zi bilan o'zi o'tirsa fikri faqat o'zini ichida qolib ketadi o'shaning uchun sherik birinchi navbatda manimcha suhbatdosh inson va u bilan ochiq suhbat qilishga imkoniyatingiz bo'ladi ikkinchidan albatta siz safarga ketganingizda u korxonada qolib bor masala muammolar -ma -ma bilan shug'ullanishi mumkin yoki demak siz qilayotgan ishingizni ya'ni bu yeda sinergiya degan tushunchani bilamiz a ya'ni ikkikara ikki to'rt emas ya'ni ikkikaraiki besh olti yetti bo'lib ketishi mumkin shu ikkita insonni bir biri bilan qanchalik ochiq qanchalik bir biriga ishonish omillariga tayangan holda sinergiyani kuchaytirish mumkin hayotimda anu kuni bir shunaqa suhbat bo'lib qoldi sherikchilikni ustunlik yoki nisbiy taraflari bo'yicha sanab chiqdim bir olti marta sherik bo'lgan ekanman ya'ni olti marta turli xil sherikchilik qurgan ekanmi ijobiy yakunlanganmi har bita sher shuni yarmi <laughs> ijobiy bo'lgan ekan yarmi demak bu yerda yani ham ellikka ellik qolgan yarmi demak <laughs> ham moliyaviy e, bankrotlik yoki demak har doim ham yaxshi munosabatda bo'lib chiqmaganmiz ya'ni sherikchilik deganda faqat ichki nizolar yaxshi yaxshi bo'ladi degani emas degani emas ekan lekin shunga qaramasdan man ishonchim komilki bu demak nisbiy natijalarni sababini yarmida man aybdorman ya'ni faqat sherigim hammasiga aybdor degan narsa noto'g'ri mas'uliyat teng ikkiga bo'linadi o'shaning uchun man o'zim ham shu narsani tan olamanki demak o'shanda sherikchilikka yaxshi asos qilinmagan ekan yoki yozib o'tmaganmizmi yoki o'sha sherikchilik qilayotgan inson bilan yuz foiz puxta hamma narsani oldindan kelishmaganmizmi ya'ni qanaqadir sabablar bo'lganki shu yarim qilgan sherikchiklarim yaxshi natija bermagan hozirgi kunda qanday bizneslarni yuritasiz hikmat aka hamma ham bilmaydi bu manna... studiyadagi <laughs> avvalambor xush kelibsizlar mana bu biz bizani biznes markazimiz sizlar o'tirgan ground zero coworking markazi bu bizani eng oxirgi loyihalarimizdan biri man judayam katta mamnuniyat bilan bu narsani aytamanki mana shu yilning aprel oyidan beri yuzga yaqin tadbir o'tibdi ya'ni uh, bu ko'pincha savol berishadi biznes qilishdan maqsad nima deb biznes qilishdan maqsad albatta daromad ko'rish bu narsani inkor qilish noto'g'ri lekin mana shunaqa yoshlar bilan boshqa insonlar bilan hamsuhbat bo'lish bilim bilan bo'lishish bu qanday baxt va biza shu narsaga shu narsani aytmoqchimanki bu har bir inson katta biznes qilish niyati bo'lsa albatta bir qanaqa oliy maqsadga erishmoqchiman degan savolni o'zini oldiga qo'yish kerak va albatta biza uchun ham bilim bo'lishish yoki bilim katalizatori desa bo'ladi bo'layotganimizdan juda yam o'zimizni baxtli inson deb hisoblaymiz assalomu alaykum avvalambor mani ismim shuhrat rahimjonov o'zimni biznes loyihalarimga egaman mani savolim nimadan iborat man hozir o'zimni proyektimni yurg'izishni boshlayapman sherikchilik dedingiz eng yaxshi sheriklar soni nechtagacha deb o'ylaysiz o'ziz ya'ni ikkita bo'lishi mumkin uchta bo'lishi mumkin eng yaxshi soni ya'ni bizada hamma o'n ikkita bo'lishi mumkin eng yaxshisi nechta son bo'lishi kerak yaxshi savol manimcha shuhrat a ismiz shuhrat demak bu yr bitta bitta to'g'ri javob yo'q buni oldindan aytishim kerak bu biznesni demak faoliyatiga bog'liq sizni demak geografik joylashish ya'ni ofisingiz bir joydami yoki har xil joyda, joyda joylashganmi shu omillarga qarash kerak qanchalik komandangiz yoki ya'ni, yani guruhingiz katta kichkinaligi va eng muhimlaridan biri bu demak qanday bilim egalari o'sha biznesni tepasida turish kerakligi degan savollar bizani biznesimizda to'rtta sheriymiz masalan e, to'rtta sheriyimiz har bir inson o'zini ulushi bilan o'zini fikri bilan o'zini qobiliyatlari bilan kirgan hozirgi kunda man aytishim kerakki bu biznes mana hozirgi kunda siz savol berdingiz azizaxon nechta biznesimiz bor o'nta biznes yo'nalishimiz bor o'nta biznes o'nta biznesni barobar yurg'izish bu juda ham qiyin qanday qilib amalga oshirasiz demak mana sherikchilik savoliga bu bog'liq o'nta biznesni o'nta biznes yo'nalishini tuzib uni rivojlantirish va uni har taraflama demak ham sifati ham soni bo'yicha rivojlantirish oson emas lekin agar biza sheriklarni soni bitta ikkita uchta bo'lganda ya'ni to'rtta sherik bo'lganimizni ustunlik tarafi shuki har birimiz oramizda qanaqadir ma ma'lum bir vazifalarni taqsimlaganmiz ma'lum bir ulushlarimiz bilan kirganmiz va e, albatta fikr ya'ni fikr kelib chiqish manbai ham har birimizdan bo'ladi ya'ni bitta inson sheriychilik deganda bu mana mana shunaqa bir biringizga tayanishingiz kerak o'shanga lekin yana bir fikr borki bir jon king degan uh, juda yam kuchli bizani amerikalik ham ustoz desa bo'ladi ham do'stimiz desa bo'ladi shularni bir fikri bor uchta sheriy bo'lishi kerak kamida deydi nimaga ikkita odam gaplashasiz a ikkita sheriksiz siz man o'zimni fikrim to'g'ri deysiz sizni sherigingiz siz aytasiz man shuhrat to'g'riman ya'ni ikkinchi man hikmat o'ylashim mumkinki yo'q man haqman bu sitуацsиyada deyishim mumkin uchinchi inson borligi ma'lum bir arbitraj tug'diradi ya'ni u o'rtada turib qanaqadir kompromis topishga yordam berishi mumkin o'shaning uchun bu ham bir qanaqadir fikrki iloji bo'lsa uchta sherik qilib ko'ring agar e, imkoniyati bo'lsa o'shanda bir biringlarni suhbat qilib eshitishga imkoniyatinglar bo'ladi siz qanday biznes boshlamoqchi edingiz qanday biznes loyihalaringiz bor undan hmm. bittasi hozir cnt ya'ni o'quv markazi ochyapmiz ikkitamiz hozircha u o'quv markazi har kuni bo'ladi va ingliz tilini noldan intermediatgacha bir ikki oy ichida o'rganish imkoniyatini beradi <laughs> bu har xil tillarga oid bo'ladi va har xil fanlarni tez o'rganish sistemasini o'ylab topganmiz sistemasini ham o'ylab <laughs> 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 topgansiz <laughs> yana yoshlarimizda savollar bormi marhamat mikrofon assalomu alaykum Men ismim sarvar aytib o'tdingiz 6 ta sherikchilik bo'lgan 3 tasi yaxshi 3 tasi yomonlik bilan endi yomonlik emas muvaffaqiyatsiz yakunlangan deb siz o'sha sherikchilik sherik tanlayotganda eng muhim narsalar nima nimaga ko'proq e'tibor berish kerak o'sha sherik tanlayotganda? endi mana qarang albatta bu manimcha eng muhim omillar yani, buni birdaniga bilish qiyin lekin shu narsaga e'tibor bering kuzatib borishingiz kerak demak sheriklarni nimasiga e'tibor berish kerak deb aytdingiz qanaqa xususiyatlariga e'tibor berish kerak degan savol berdingiz manimcha bu o'sha insonni rostgo'yligi siz unga ishona olasizmi yo'qmi o'zingizni yaqin insoningiz yoki qadri siz qadrlagan bir qanaqadir ma'lum bir ma'lumot fikr yoki boshqa bir narsani siz o'sha şey insonga ishona olasizmi degan savolni o'zigizga bering hazil huzul orasida ko'pincha bu narsaga e'tibor bermaymiz ozgina aldash aldov yo'liga kirish xaridorni mushtarini aldab qo'yish elementlari bo'ladi o'sha payt e'tibor bering sherigigiz yoki o'ziz shu narsaga uh, moyilmisiz ya'ni qadriyat nuqtai nazaridan ochiqlik bir biringizga sir saqlash yoki ochiq qanchalik bir biringizga ishona olasiz manimcha eng katta muhim narsa shu o'n olti yoshlikda qilgan sherikligim keyin yaxshi natija bermadi oxiri oqibatda bir o'n besh o'n olti yosh litsey paytida edi litseyda o'qib yurganimizda bir do'stim bilan konditer sexi qildik uskuna sotdik turkiyalarga borib tasavvur qiling o'n olti o'n yetti yoshli bolalar safarga chiqib demak turkiyaga turkiyani turli xil mamlakat anaqa o'n sakkiz yoshdamidi turli xil shaharlarida borib turk ishlab chiqaruvchilar bilan gaplashib o'sha yerdan konditer uskunalarni olib kelardik o'n olti yoshsiz to'g'rimi pulni qayerdan oldingiz mana qarang litseyda o'qib yurganimizda o'n besh yosh bo'lganman man o'n olti yoshda maktabga kirganmanda o'shanig uchun hayron bo'lmanglar u payt shunaqa edi olti yoshdan kirish mumkin bo'lgan o'n olti yoshda birinchi kursga kirganman diplomatiyaga o'n besh o'n to'rt yoshimizda biza biznes qilardik demak albatta bu katta qanaqadir million dollarlik yuz ming dollarlik сdelkalar emas ya'ni kichkina kichkinaroq hajmdagi biznes shartnomalar to'g'risida gapirilyapti ya'ni bir mahsulot olardik qurilish materiallarini olib boshqa joyda sotardik u payt bozor iqtisodiyoti hali rivojlanmagan edi tasavvur qilishinglar mumkin kitoblarda o'qigan bo'lsanglar kerak defitsit degan narsa bo'lardi o'sha defitsit hisobiga biza talab va taklif orasidagi ehtiyojni uh, qondirishga harakat qilardik va katta katta mablag' jalb qilmasdi keyin o'sha pulni ko'paytirib ko'paytirib keyin o'n sakkiz o'n to'qqiz yoshimda shu sherigim bilan chet elga chiqib turkiyadan birinchi uskunalarni olib kelganmiz endi u payt albatta o'n besh yigirma ming o'ttiz ming dollarlik уже shartnomalar qilganmiz talab va taklif dedingiz talab qiladigan insonlar baribir qo'lida puli bor ma'lum bir darajada tajribasi bor va siz tengi o'n olti yoshli bolalarga taklif qilayotganda qanday nazar bilan qarashgan nahotki sizga ishonishgan shu payt endi qarang judayam o'rinli savol to'qsoninchi yillarda ikki minginchi yillarda manimcha bu tabiiy bo'lgan endi manimcha vaqtni uh, e'tiborga olmasak hozir ham bu narsani qilsa bo'ladi nimaga kim bilardiki mana tsukerberglar boshqa mana hozir kaliforniyada silikon uh, demak kremniy vodiysida ishlab turgan tadbirkorlar millioner bolalar yigirma yoshdagi o'n besh yoshdagi yigirma besh yoshdagi yigitlar millioner bo'lib ketishdi ularga ham masalan <small> nisbatan shu savol tug'ilishi mumkin qanaqa qilib odamlar ularga pul ishongan deb albatta bu yerda reputatsiya deymiz ya'ni odam qanaqadir inson reputatsiya yig'ib boradi siz bir marta aldasangiz farqi yo'q o'ttiz yoshdamisiz ellik yoshdamisiz yoki o'n sakkiz yoshdamisiz sizga nisbatan ishonch yo'qoladi lekin shu paytni o'zida mana hozir man o'ttiz olti yoshman o'ttiz olti yoshda kimdir aytadi bu yosh yigitku qanaqa qilib shu narsalarga erishdi deb man o'ylaymanki bu birdaniga bo'lgan ish emas yigirma yil ichida o'zizga reputatsiya brend qurib kelasiz hozir masalan ko'p million dollarli shartnomalar taklif qilishadi biz o'zimiz rad qilamiz chunki qanaqadir ma'lum bir miqyosda o'zimizga bu narsani to'g'ri ko'rmaymiz ya'ni bu reputatsiya o'ziz to'g'rizda o'zinizni sha'ningizga dog' tushirmasdan ishlash juda yam muhim <coughs> <coughs> mana biznesingizni boshlaganingizga 20 yil bo'libdi 20 yil mobaynida qanday qulashlar bo'lgan biznesni yo'q bo'lib ketishigacha uchrashadi katta biznesmenlar endi mana ochig'ini aytish kerak o'sha litsey paytida ishlagan ish boshlagan biznesimiz keyin quladi sababi ma <prawns> mani sherigim mendan bekitib boshqa ishlar qilgan gen. ekan va katta qarzdorlik tug'dirgan ta biznesimizdan va u o'zini osi, shaxsiy demak katta qarzlarga botib qolgan manga yetmasdan bilmadim nima qilgan boshqa yo'llarga egri qing'ir qiyshqiq qing, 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 qing yo'llarga urilganmi yoki nima bo'lgan ota onasi e'tibor bermaganmi yon atrofidagi insonlar e'tibor bermaganmi man balkim e'tibor bermagandirman o'shanga qaysidir joyda kichkina yolg'onga aralashib katta yolg'onga aylanib ketgan bu bitta misol ikkinchi misol yana bitta sherigimiz borlar u elementar hisob kitobni qo'ldan boy bergan ya'ni oldi sotdi chet eldan mahsulot olib kelib sotgan keyin oxir oqibatda qarasaki o'zi xabari yo'q biza unga ishonganmiz biznesni hisob kitobini olib borish moliyaviy demak qoldiqlarni hisoblash daromadni hisoblashlarni u sherikka ishonganmizda kelishuv shunaqa bo'lgan keyin ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin qarasak mol yo'q ya'ni mahsulot yo'q pul yo'q nima desak yo' shu krizis boshqa deb umumiy gap bilan bizani aldab demak sh shu ahvolga keltirib qo'ygan ya'ni mas'uliyat bermagan ma's'uliyat kamaygan va o'zi olgan majburiyatini bajarmagan ayniqsa moliyaviy hisob kitoblarda demak sizni hamma biznesingizni qulashida sizni sheriklaringiz sabab bo'lgan yoki o'zingiz sababchi bo'lganlari ham bormi endi mana to'g'ri tushunishingizni xohlayman man sheriklarimni ayblayotganim yo'q fat savol bo'lgani uchun shu so, savollarni fakt asosida gapiryapmanki o'sha shart o'sha kelishuvlarda o'sha shart hamkorlik bizneslarimizda majburiy ishni yurg'izish majburiyatlarini ula olishgan bu bizneslarimizda mana hozir siz o'tirgan bizneslarimizda boshqaruv funksiyalari o'zimizda lekin mana yosh tadbirkorlar bo'lajak tadbirkorlar o'tiribdi ma'lum bir darajaga erishganingizda sizga kelishadida biznes qilaylik degan taklif bilan kelishadi u yerdagi qulagan demak misollarni keltirayotganimda bizar investor sifatida chiqqanmiz albatta sherik ham investor sifatida va boshqaruvga va hisob kitobga ikkinchi taraf javob bergan shunaqa biznes bo'lgan endi bu yerda albatta buni biza dars sifatida o'zimizga olamiz bir biznes yo'nalishini ochganmiz chipta aviachiptalar sotish bo'yicha va uni bu biznesimizni bir qismi bo'ladi bizani demak o'zimizni auditoriyamiz ya'ni xaridorlarimizga yana qo'shimcha qadriyat xizmat ko'rsata olamiz ya'ni bilsanglar mana o'zbek xitoy savdoi uskuna olib keladi xitoydan keyin ikkinchi g'arb ishlab chiqarish texnologiyalari kompaniyamiz bor u g'arb mamlakatlaridan uskunalar olib keladi kirganingizda ko'rgazmada ko'rgan bo'lsanglar kerak um, international bisnes travel biznes turizm kompaniyamiz bor chet elga tadbirkorlarni jo'natamiz lizing kompaniyamiz bor biza o'zbekistondagi eng katta xususiy lizing kompaniyalaridan biri hisoblanamiz ho'p biznes markaz mana mana shu o'tirgan biznes markazinglar texnoplaza ground zero coworking markazi bularda mana hozirgi kunda ham moliyaviy barqarorlik ham demak xizmat to'g'ri ya, ya, yaxshi o'ylaymanki yaxshi xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilgan va bu yo'nalishlarimizda moliyaviy daromad ko'rsatkichlari ham yaxshi endi shu bizneslarni o'zida ham ko'p xatolar qilganmiz usiz bo'lmagan inqiroz paytlarida bo'lgan qaysidir uskunalarimiz o'z vaqtida kelmagan biznes jarayonlarda yetarlicha o'z yuz foiz takomillashtirilmagan elementlari bor hayotingizda biznes qilmayman men charchadim degan paytingiz bo'lganmi chunki har bir nafaqat biznesda har bir ishda bunday holat bo'ladi siz butun atrof muhitdan noliysiz charchagansiz ruhiy tushgansiz sizda bo'lganmi shunday holat albatta har bir inson endi manimcha yolg'on bo'ladi biza agar faqat optimizm yuz foiz pozitiv bo'lgan insonni o'zini bilmayman albatta inson tushkunlikka tushadi inqiroz bo'ladimi ichki fikr qanaqadir ichki inqirozlar paydo bo'lishi mumkin bunaqa holatlarda yana o'sha savolga qaytamiz sheriklarni borligi yon atrofingizda hamfikr insonlarni borligi juda judayam katta qutqaruv funksiyasini bajaradi manda ham bo'lgan lekin qaysi holatdan keyin qanday holatdan keyin bo'lgan sizda bunday fikrlar ho'p uh, mana masalan ma'lum bir paytlarda demak bizaga qarzdorlarni soni ko'payib ketgan ya'ni xitoydan tasavvur qiling uskunalar olib kelasizda shartnomalar qilib sotasiz lekin hamma xaridorlaringiz ham o'z vaqtida pulni qaytarmaydi ma'lum bir payt bo'lganki shunday o'z vaqtida pulni qaytarmagan debitorlarimizni soni juda yam ko'payib ketgan endi buni mana aytib o'tish kerak hozir ochiq konvertatsiya bor bilasizlar a yigitlar biza ishlab turgan paytimizda o'n ikki yildan beri faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsak o'n yil davomida konvertatsiya bo'lmagan va o'z vaqtimizni katta talaygina qismini konvertatsiya masalasini hal qilish valyuta topish ayirboshlash judayam ko'p vaqtimizni olardi bu juda judayam katta stresslar tug'dirardi va qarzdorlarni sonini ko'paytirardi ma'lum bir paytlarda bo'lganki bu masalani yecholmasmikinmiz degan tushkunlikka tushgan paytlarimiz bo'lgan aniq sizga fakt bir payt bo'lganki taxminan deyarli 1 gams, ge, takhlep, ber, sila, bir million dollarlik uskuna olib kelganmiz o'zbekistonga va bu uskunalarni taxlab hamma joyda ko'rgazma qilib qo'yib qo'yganmiz qurilish texnikasi uskunalar va hokazo birdaniga kurs o'zgarishi kelgan bir adashmasam bir o'ttiz foiz kurs o'zgargan tasavvur qilinglar mana yigitlar sizlar iqtisodchisizlar olib kelgan uskunalarga dollarda sotib olgansizlar so'mda sotishinglar kerak sizlar olib kelgan paytinglarda bir kurs bo'lgan keyin sotish payti kelganda umuman boshqa kurs tasavvur qiling katta qanchalik katta zararga kirib qolganmiz endi keyin o'sha narsadan chiqib ketganmiz albatta bu toza ishlash hamkorlar bilan sheriklarimiz bilan yuz foiz mas'uliyatni sezish va hali bu paytlar o'tib ketadi degan qanaqadir pozitiv fikrlash orqali chiqib ketganmiz o'zbekiston sharoitida yaqin o'n besh yigirma yilda qaysi sohada biznes qilish ma'qulroq aktualroq rahmat o'n besh yigirma yil juda judayam katta gorizont olb do'stim nimaga sababi man hozir besh yilga sizga qiynalaman javob berishga o'n besh yilda xudo biladi nima bo'ladi o'zbekistonda besh yil to'g'risida gapiraylik qarshi bo'lmasangiz nimagaki hozirgi zamonaviy texnologiyalar shunchalik tez rivojlanyaptiki uch yil to'rt yil oldin yo'q bo'lgan demak qanaqadir innovatsiyalar texnologiyalar hozir dunyoni aylantirib tashlayapti masalan blokchein texnologiyalari hozir ko'p bu to'g'risida gapirilyapti har xil kriptovalyutalar paydo bo'lyapti ya'ni pul ayirboshlash instrumentlari oldin an'anaviy bo'lgan bo'lsa hozir bu an'anaviy biznes yo'nalishlar umuman o'zgarib ketyapti bu ijtimoiy tarmoqlarni demak tijoratga bo'lgan ta'siri bu demak onlayn savdo demak turizmni yangicha qanaqadir yo'nalishlarga chiqib ketishi juda yam katta o'zgarishlar bo'lyapti endi o'zbekiston to'g'risida besh yil gorizontini qaraydigan bo'lsak manimcha turizmga e'tibor berish kerak albatta sababi bizani salohiyatimiz turistik salohiyatimiz kamida o'n karra katta hozirgi mana qancha bir ikki yuz uch yuz mingta chet ellik turistlar keladigan bo'lsa bu raqamni kamida o'n baravarga ko'paytirish mumkin adashmasam siz xorazm viloyatidansiz mana tadbirkor bilan ko'p gaplashamizda har xil sheva anaqalarga e'tibor berishga harakat qilamiz xorazmni qoraqalpog'istonni xususan uh, demak juda judayam katta turistik salohiyati bor yaqinda orol uh, dengiziga bordim orol dengizidan qolgan joylarini ko'rib albatta bu katta tragediya dunyo tragediyasi lekin bu uh, turistik imkoniyatlar ham tug'diradi sababi juda yam ko'p insonlar ayniqsa ijtimoiy hayot uh, jahon oldida mas'uliyat sezadigan insonlar shunaqa joyga borib ko'rgisi keladi shu narsani e'tibor berdimki mana tasavvur qiling urgenchga qo'ndik toshkentdan urgenchdan keyin xivaga bordik xiva bilan uh, demak keyin xivadan ustyurt uh, platosigacha mashinada haydadik ustyurt platosigacha kamida yigirma soat vaqt oladi kim bilsa shu yo'nalishda uh, hojatxonadan boshlab uh, kafe restoran bizneslarigacha judayam ko'p talab bor chiroyli so'zbilan <laughs> yda bor taklif kam chiroyli so'z bilan aytganda ya'ni rivojlanmagan samarqand buxoro xiva boshqa shaharlarni ham oladigan bo'lsak mana qancha eshitaman chet eldan kelgan tadbirkorlar insonlar kelishadida hikmat biza kutganimizdan 10 barobar ko'p narsa ko'rdik bu tasavvur ham qilolmasdik shunchalik sizlar demak tarixiy boyliklarga ega mamlakatliginglarni hatto tasavvur ham qilolmasdik deyishadi bu sizga kichkina misol turizmda juda judayam ko'p imkoniyat viloyatlarda ham toshkentda ham ikkinchisi bu albatta servis xizmatlari mani savolim qo'ydagicha bilamizki hozirda yoshlarimizda ko'p yaxshi biznes rejalar bor ammo ularda bitta qiyinchilik paydo bo'lgan moliyaviy jihatdan qiyinchilik moliya mablag' topishsa ham lekin ularda qo'rquv bor qanaqadir amalga oshmasa shu biznes rejam deb tashlab ketishadi shu jihatdan sizning biz yoshlarga beradigan maslahatlaringiz bizani o'zbekiston banklari umuman banklar umuman qaraganda juda yam konservativ siyosat olib borishadi ya'ni to'qson foizdan ko'proq ehtimol sizni ya'ni garov mulki bilan yoki boshqa tarafdan o'zini kafillab olgisi kelishadi bu hozirgi tadbirkorlik zamonaviy tadbirkorlikka zidroq narsa sababi tadbirkor bu ellikka ellik riskka borishi kerak o'shanga o'zbekistonda albatta venchur kompaniyalari venchur kompaniyalarida katta riskka borishadi biznes angellar investitsion kompaniyalar paydo bo'lishi yani, lozim mana universitetga borganda domlalar bilan gaplashib ko'ringlar shu mavzuda qachon bizda shu moliyaviy tizimimizda yangi o'yinchi yangi kategoriyalar paydo bo'ladi degan savol o'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam biznes g'oya ustida turibman lekin investorlar masalasi sal qiynaapti shu borada yangi startap ideyaga ishontirish borasida qanaqangi takliflar bera olasiz o'zizda shu borada muammolar bo'lganmi ishontirish noodatiy noodatiy g'oyalarga boshqa investorlarni ishontirish masalasi biznesingiz qanday yo'nalishda xizmat ko'rsatish xizmat ko'rsatish shohruh bir narsani aytaman bu narsani bizda ham bizda ko'pchilik hali bilmaydi lekin dunyo tajribasidan kelib chiqib bu narsani aniq aytish mumkin Sizlarning yoshinglardagi eng birinchi boshlangan biznesga investorlar juda kamdan kam pul beradi buni ochiq bilish kerak nimaga sababi hozirgi yoshda sizlarni xato qilish ehtimolingiz kamida 50%. bu tabiiy ya'ni siz hozir o'n ming dollar kimdandir pul so'rasangiz ellik foiz ehtimol bu pulni yo'qotasiz o'shanga bu o'zizga ham yomon ziyon u berayotgan pul pul berayotgan insonga ham ziyon o'shanga o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytishim mumkinki yon atrofingizdagi do'st aka ok, birodar ota ona aka ok, ukalardan ok, pul so'ranglar uh, ingliz tilida shunaqa ibora borki friends Uh, kim uh, family and fools deydi ya'ni uh, do'stlar oila va ahmoqlar deb tarjima qilsa bo'ladi endi albatta bu yerda uh, hazil elementi ham bor ya'ni atrofingizdagi insonlar sizga pul beradi nimaga chunki ular har doim ham moliyaviy manfaatni o'ylashmaydi shohruh o'g'lim yoki ukam shu biznesni qilib ko'rsin yo'q deganda de, pishiydi degan fikr bilan pul berishadi menda ham shunaqa bo'lgan ochig'ni aytaman birinchi pullarni akamdan pul so'raganman do'stimdan pul so'raganman va hammasi ham har doim muvaffaqiyatli bo'lmagan va shu paytlarda investor sizga pulimni qaytar degan savol bersa akangiz yoki yaqin birodaringiz aytadi endi mayli nima nima qilasan qal, o'zingga bir ıı, dars bo'lsin shu narsa degan fikr bilan chiqishadi o'shanga birinchi navbatda atrofingizdagi atrofinggizdagi yaqin insonlar bilan biznes qilib ko'rishdan qo'rqmang mani hozirda ikkita do'stim bilan bir ikkita mayda proyektlarimiz bor hozirda foyda keltirishni boshladi va bizda yangi ishchilarni qabul qilishga talab bor va aynan tajribali menejer sifatida qanday ishchilarni ishga qabul qilishni tavsiya bera olasiz ho'p bizada bizani korxonamizni demak spesификаsi desa bo'ladi biza ancha katta shartnomalar bilan ishlaymiz ellik ming dollar yuz ming dollar besh yuz ming dollar ya'ni miqyosi judayam keng va nisbatan kattaroq shartnomalar bu shartnomalarni amalga oshirish uchun e, biz ish tajribasini talab qilamiz o'zimiz e, demak oddiyroq yoki shartnomalarni hajmi katta bo'lmagan ishlarda yoshroq kamroq e, demak tajribaga ega bo'lgan insonlarni olish ham bu yaxshi bundan qo'rqish kerak emas lekin bizni korxonamizda kamida uch yil besh yil sakkiz yil o'ziga qarab ishni o'ziga qarab ish tajribasi talab qilinadi um, endi nima omillarga qarab biz ishchi tanlaymiz degan savol albatta rezumesiga qaraymiz rezyumeda universitet qaysi universitetda o'qigandan boshlab universitetdan keyin nima ish nima ishlar qilgani va qanday natijalarga erishganligiga e'tibor berish lozim ko'pincha rezyume yozayotganda insonlar ish joyini aytib o'tadida muddatini aytib o'tadi lavozimini lekin nima ish qilganini yozishmaydi bu oddiy bir sizlarga bir fikr rezyume yozayotganinglarda albatta har bitta ishlagan joyinglarda nima yutuqqa erishganlinglarni aytib o'tinglar bitta ikkita jumla e, bilan bu chet elda mana biza universitetda o'qiganimizda bizarni o'rgatishardi qanaqa qilib rezyume yozish kerakligini internetda juda judayam ko'p rezyumelarni ko'rib chiqqanmiz va rezyume albatta qisqa bo'lishiga qaramasdan bir ikki bet albatta har bitta ishlagan joyda nima natija berganini ko'rsatib o'tish kerak bu bir ikkinchidan bu jamoatchi ya'ni ijtimoiy qanaqadir e, mas'uliyatlar olganmisiz yo'qmi shu narsaga ham juda yam ko'p e'tibor berishadi ish joylarida e, masalan man e'tibor beraman ya'ni ishdan tashqari nimalar qilgansiz inson sifatida siz qiziq insonmisiz yo'qmi o'zi yoki faqat robotga o'xshab ertalabdan kechgacha ishlaganmisiz agar sizda sport kitob o'qish yoki qanaqadir demak masalan global tadbirkorlik haftasida volontyor bo'lganman degan narsani yozsangiz o'zingizni rezyumengizga man uchun bu juda ham katta omil sababi demak faqat sizni pul qiziqtirmaydi demak sizni qanaqadir hayotingizda oliy maqsadlaringiz ham bor jidu xalqaro iqtisodiy munosabatlar to'rtinchi bosqich ochilov hozirda universitetda startup klubida koordinator sifatida faoliyat olib boraman va savolim shundan iboratki mana biznes ekotizim haqida ta'kidlab mm -hmm. o'tdingiz biznes eko universitetlarning o'rni va universitetlarda talabalarni shu faoliyatga faollashtirishni o'rnini va istiqbollari haqida nima deya olasiz bilasizmi mels man sizni esimda ko'p uchrashganmiz diplomatiyada demak universitetlarni <coughs> roli jamiyatni rivojlanishida juda yam katta buni hamma mamlakatlar mana rivojlangan mamlakatlar misolida ko'rishimiz mumkin amerika qo'shma shtatlarini oling qanchalik mana siz savol berishingiz mumkin amerikani hozirgi miqyosda hozirgi darajadagi yutuqlarida nima sababchi deydigan bo'lsak albatta universitetlar ulardan biri garvard stanford prinston uh, mit boshqa demak kolambiya ya'ni judayam ko'p dunyoni eng kuchli universitetlari sakson foizi amerikada joylashgan mana bu bu uh, qanaqadir ya'ni uh, anaqa emasku ya'ni nima deydi совпадение ya'ni tasodif emasku to'g'rimi tasodif emas ya'ni universitetlar bu bilim dargohlari bu uh, eksperimentlar dargohi laboratoriya desa bo'ladi bilim laboratoriyasi uh, bu tasodif emaski shu universitetlarni qoshida hozirgi kunda katta universitetlar ularni byudjetlari milliard dollarlarda o'lchanadi ularni qoshida uh, demak uh, akseleratorlar biznes inkubatorlarni bi borligi bu ham tasodif emas demak universitetlarni roli bizani jamiyatimizda yana ham ko'payishi kerak hozirgi kunda afsuski bu narsani aytishim mumkin faqat davlat universitetlari bor o'zbekistonda lekin dunyoni eng kuchli universitetlari xususiy universitetlar nahotki bizani salohiyatimiz bizani tariximiz tariximizga boqaylik qancha bilim maydonchasi bo'lib xizmat qilganmiz dunyo miqyosida bu uh, demak um, buyuk ipak yo'li um, to'qqizinchi o'ninchi asrlarda beruniy ibn sino va boshqa olimlarni yoki o'n to'rtinchi o'n beshinchi asrlardagi buyuk olimlarimizniga boqiylik albatta universitetlar roli oshishi kerak xususiy universitetlar paydo bo'lishi kerak universitetlarni universit qoshida biznes inkubatorlar akseleratorlar paydo bo'lishi kerak laboratoriyalar paydo bo'lishi kerak bu uchun universitetlarda ko'proq erkinlik paydo bo'lishi kerak universitetlar agar bilimga tanqidiy yaxshi yaxshi munosabatda tanqidiy ya'ni критической мышления deymiz ya'ni tanqidiy fikrlashni kuchaytirsa mamlakatni faqat rivojlanadi hozir shu narsani ko'rib turibmiz oxirgi yil ayniqsa islohotlar e, ketyapti Menimcha oliy tizim oliy dargohlar ya'ni oliy o'quv yurtlari yo'nalishida ham ko'p islohotlar manimcha hali hammasi oldinda hikmat aka ko'rsatuvimiz so'ngida har bir kelgan mehmon o'ziga shogird sifatida bir insonni mana shu yerda o'tirgan yigit qizlarimizdan birini shogird sifatida tanlab oladi uni startapida yordam beradimi yoki maslahatlaridami siz kimni ko'z ostingizga olib qo'ydingiz kimni tanlab olgan bo'lardingiz bir insonni aytishim kerakmi bir insonni yoki ko'rsating yoki ismlari yodingizda qolgan bo'lsa ayting savollari qiziqtirgan bo'lishi kerak man nimaga e'tibor beraman bu narsaga agar auditoriyamiz uchun qiziq bo'lsa aytaman auditoriyaga kelgan inson albatta yonida daftar qog'oz qalam bilan kelsa va o'sha daftarni o'tirib haqiqatdan kimdir kimdirga ko'rsatish uchun emas o'zi uchun birov baho berishi uchun emas o'zi uchun yozib borgan bo'lsa bu narsaga e'tibor beraman ko'rdingizmi insonlar o'tiribdi demak ularga bu narsa muhimroq <laughs> demak shu narsaga e'tibor beraman albatta faol qatnashish ya'ni savol berish endi savol berishda ham savol berish uchun savol berish emas savolni ichidagi mazmun u ma u savolda demak o'zi qanaqadir o'ziga javob qidiryaptimi yo'qmi izlanuvchanlik hali aytib o'tdim shu narsalarga e'tibor beraman va albatta faqat bir marta kelishmas bir necha marotaba kelib demak taslim bo'lmaslik sababi tadbirkor kim tadbirkor bo'la oladi taslim bo'lmaydigan inson sababi albatta birinchi ikkinchi uchinchi boshlagan ishingiz demak ijobiy natija bermasligi tabiiy har doim ham yuz foiz natija bermaydi o'shanga yengilmaslik va kuzatuvchanlik va yana shunga o'xshagan xislatlarni aytib o'tdim xususan mana mels yigitimiz talaba diplomatiyada o'qiydigan yosh aktiv faol bolalardan biri man uchinchimi to'rtinchi marta ko'rishim shunga o'xshagan insonlarni olardim hozir kimni olardingiz <laughs> aynan hozir mana shu studiyada hal qilishimiz kerak mayli mana bo'lsin. o'z biznesimni hozirda o'z sherigim bilan biznes <laughs> boshlash <laughs> pallasida <laughs> turibmiz hozirda demak izlanishlar <laughs> <laughs> olib bormoqdamiz demak hikmat akani faoliyatlarini kuzatib boraman ularning demak har sohaga qiziqishlari <laughs> va demak jamiyat rivojiga hissa qo'shishga intilishlari demak juda havas qilaman bu hislatlariga va kattakon rahmat deyman shu shunaqa tadbirlarni sizlar sizlaruchra demak tashkillashtirganinglar uchun sizga ham rahmat rahmat ko'rsatuv so'ngida bemalol telefon raqamlari va elektron manzillarni almashib olishingiz mumkin hozircha esa startup clubning muxlislariga xayr deymiz har bir boshlayotgan ishingiz omadli yakunlansin xayr sog' salomat bo'ling